bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalotu vassalamu ala rasulilloh muhtaram azizlar alloh va taolo sizu biz bandalarga juda ham ko'p ne'matlarni ato qilgan mana shu ne'matlardan eng ulug'laridan birlari bu tinchlik xotirjamlik ne'matidir payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam tinchlik xotirjamlik ulug' ne'mat ekanligini ta'kidlab hadisi muboraklarda siz bizlarga talim berganlar u zot aytadilar ikki ulug' ne'mat borki ko'p insonlar buning qadriga yetmaydi u xotirjamlik va sihat salomatlikdir dedilar imom buxoriy rivoyatlari darhaqiqat har bir inson hayotida ezgu amal qilishligini yaxshi amallarni bajarishligini xohlaydi lekin buning uchun insonda avvalo tinchlik xotirjamlik bo'lishi lozim jamiyatimizdagi har bir javhaga agar nazar soladigan bo'lsak jamiyatimizda faqatgina rivojlanish taraqqiyotni ko'rib turibmiz buning boisida zamirida eng avvalo yurtimizda hukm surayotgan tinchlik xotirjamlikni sababidan desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hadisi muboraklarida sizu biz ummatlarga ta'lim beradilarki tinchlik xotirjamlik ikki ulug' ne'matdirki ko'p odamlar bundan mahrumdirlar deganlar imom buxoriy rivoyatlari rasulimiz alayhi salotu vassalom boshqa bir hadislarida marhamat qiladilarki kim oilasi tinch tanasi salomat huzurida bir kunlik taomi bor holatda tong ottirsa unga dunyoning barcha ne'matlari berilibdi dedilar imom termiziy rivoyatlari azizlar bugungi kunligimizni shukurini qilishligimiz siz bilan bizni eng katta zimmamizdagi vazifamiz chunki har birimiz erta tongdan uyg'onar ekanmiz oilamiz tinch tanimiz salomat yegani oldimizdagi dasturxonnoz ne'matlarini qaraydigan bo'lsak juda ham son sanog'i ko'p bu ne'matlarni qadriga yetishlik endi sizu bizlarni oldimizdagi eng katta ulug' vazifalarimizdan hisoblanadi alloh taolo jannat makon o'lkamizni tinch qilsin حلقة حياتنا فاروبان أيلسن وألبت مستقبلي مزنة أبادي أيلسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته